Davlatimiz rahbar tashabbusi bilan Surxondaryo viloyatida qayta tashkil etilgan Bandixon tumanini ijtimoiy-iqtisodiy kompleksi rivojlantirish bo'yicha bugungi kunda bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda va ayni vaqtlarda Bandixon tumani tibbiyot birlashmasiga qarashli 30 o'ringa mo'ljallangan yuqumli kasalliklar shifoxonasining ochilish marosimi boshlanish arafasida. Aynan ushbu bino 5 milliard 620 million so'm mablag'iga barpo etilgan bo'lsa, ushbu bino kelajakda xalqimizga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatishiga aminmiz.